PAXTAKOR markaziy stadiondan gapiramiz va namoyish etamiz. Assalomu alaykum aziz va muhtaram futbol ishqibozlari, qadrli futbol sevar do'stlar, barchangizni teleekran qarshisiga yaxshilab joylashib olishingizni so'raymiz. Bugun respublikamizning bir qator stadionlarida futbol bo'yicha O'zbekiston Superligasi bahslarida mana shu mavsumning eng so'nggi tur uchrashuvlari bo'lib o'tmoqda. Mana shunday o'yinlardan biri men hozirgina ta'kidlagan Toshkentdagi poytaxtimizdagi PAXTAKOR markaziy stadionida boshlanish arafasida yana bir necha daqiqalardan so'ng kimsan O'zbekiston chempioni PAXTAKOR bo'lib turibdi. Hakam hushtagini chaldi. Uchrashuv boshlandi. PAXTAKOR jamoasidan boshlaymiz tarkibni tanishtirishni. Buxoro jamoasiga qaraganda chunki o'zaro o'yinlari bo'yicha ularda ustunlik. Endi agar Surxon Buxoroni solishtiradigan bo'lsak, Surxon Buxoro bilan 1-1 o'ynagan. Buxoroda esa Buxoro 1-0 ofsayd yo'q. Yordamchi hakam bayrog'ini ko'tarmadi. Masharipov derdi yo'q. Zarba. Himoyachiga to'p tegdi. Siddiqov yana bir zarba. Renderdi yo'q. Ko'ryapsizmi? Mana bitta uzatma noto'g'ri. Hozir Jumaboyev to'pni so'radi, to'p boshqa tomonga yetkazib berildi. Natijada to'p yo'qotildi va albatta qarshi hujum. Zarba. Dragan Cheran. Bo'sh qolgan darvozaga to'p kiritayapti. Maydon markazida yo'q joydan to'pni yo'qotishdi. Oddiy xato, juda ham qo'pol va oddiy xato chap qanotga yetkazib berishi mumkin bo'lgan yana xato. Masharipov o'tib ketyapti, xavfli vaziyat, to'pni sherga yetkazib berdi. Zarba. 2-0. Siddiqov. Yana ma'lumot 0-2 hisobi 0-1 ga o'zgartirilgan. Men endi qaradim Andijonning hujumi. Darvozabon oyoqlari bilan to'pni qaytarib qoldi hozir. Anzur imkoniyat berib qo'yibdi raqib futbolchisiga. Bo'layotgan o'yin oxirgi turda aynan PAXTAKORga to'g'ri kelib qolishi yaxshi imkoniyat zarba bersa bo'ladi. Darvozabon to'pni oyoqlari bilan qaytarib yuboryapti. Ikkita imkoniyat bo'ldi Andijonda ham. Durang o'ynash kerak bo'lib qoladi. Lekin yana bir bor ta'kidlab o'taman. Umid oxirda so'nadi. To'p jarima maydonchasi ichida. Zarba. Sanjar Quvvatov. Yotganda to'p andijonlik futbolchiga tegib maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Siddiqov. Derdiyok. Zarba. Eldor Atxamov. Yaxshi harakat qildi hozir Sohibjonov. Akrom Komilovni aldab o'tdi darvozabon. Bu safar ham Sanjar Quvvatov to'pni oyoqlari bilan qaytarib yuboryapti. Hozir juda ham Andijon jamoasi uchun muhim bo'lgan. Endi esa to'p ulgursa bo'ladi Mirahmatov. Zarba. Jumaboyev qanday vaziyatni ko'kka sovuryapti? Balki to'p biroz oxirgacha ishonish kerak. Hushtak chalindi. Olimov. Darvozabon Sanjar Quvvatov. Juda ko'p bor qutqaryapti bugun jamoasini. To'p jarima maydonchasi ichida. Xavfli vaziyat. Siddiqov to'pni Sabr Xo'jayev, Siddiqov to'p yo'qotildi qarshi hujum. Andijon jamoasi a'zolari ko'pchilik bo'lib jarima maydonchasiga kirib borishyapti. Darvozabondan ham o'tdi.
PAXTAKOR jamoasi a'zolari yana bir ofsayd yo'q. Kim birinchi? Urush kerak, mana endi urush kerak. Kim birinchi? Shahboz Jumaboyev. Darvozabonni ustidan to'pni o'tkazar ekansan. Kuchliroq o'zgarish bo'ladi. Ungacha Andijon hisobdagi farqni qisqartirib olish mumkin. Zarba. Sanjar Quvvatov. 5 daqiqadan ko'proq vaqt bor. Komilov. O'tib ketyapti. Yaxshi imkoniyat 2-1. Bilasizmi? Akrom Komilovda hozir bitta xato o'tdi. To'pni oldinga yana bir qadam olib o'tgani. Bu bahsga ham yakun yasab berar. Zokir Qodirovning xushtagi chalindi. PAXTAKOR Andijon jamoasini 2-0 hisobida mag'lubiyatga uchratdi. 32-daqiqada